Bugun eng ko'p so'ralgan тоналка lar haqida gaplashamiz. Qani, ketdik. BB krem тоналка teriga moslashadi, tonini bir xil qilib beradi, namlash va yangilashga yordam beradi. Barcha yuz terisi uchun mos keladi. BB tint тоналка si tarkibida vitamin E va гиалуронка si bor. Bundan tashqari, 93% terini parvarishlovchi tabiiy tarkib komponentlari bilan biriktirilgan SPF himoyaga ega тоналка. Kollagen тоналка si bilan siz nafaqat tashqi tarafdan, balki teringizni kollagen bilan ta'minlab, namlantirish va SPF bilan himoyalashga ham ega bo'lasiz. CC тоналка miz aynan yog'li aralash yuzlar uchun judayam ideal tanlov hisoblanadi. Yog'lanishini namlantiradi, yallig'lanishni kamaytirib, yuzga ideal ton beradi. Everyday CC тоналка si normal va quruq yuzlar uchun moslashgan, tarkibida SPF va namlantiruvchisi bor. Sun'iy qoplamalarsiz tabiiy ko'rinish xohlaydiganlar uchun aynan Verbena CC kremini tavsiya qilaman. Tarkibidayam yosh bilan bog'liq muammolarni oldini olish uchun yetarlicha qo'shimcha tabiiy komponentlari bor. Mani eng sevimli кушон im bu Baby Face кушон i. Bu barcha turdagi yuzlarga mos keladi. Yuzingizni kun davomida shunaqangi chiroyli tarzda saqlanib turadi. Kamchiliklarini ham judayam zo'r yopib beradi. Namlantirish xususiyatiga ega. Xo'sh, bu тоналка lardan qaysi biri sizni yuzingizga mos kelarkan? Kommentariyaga yozib keting.